Sigaretdan ol ukam. Mana shu oxirgisi. Ha, bo'pti, chekishamiz endi, mayli. Omalaki, sigaretga ham pul qolmadi, ha. E, Qorbobo-ku, chaqiraymi, uka? Chaqirgin baqa. Ey, toy. Ey, Manmi? Baq qarangchi siz. Kela qoling. Yana? Nima gap, uka? Sigaret bormi? Nima bor cho'ntagida? Shu achamlardan esdalik telefonim bor, aka. Baqa, ber telefonni. Qara, cho'ntagida nima bor? Qara cho'ntagini. Ana toy. Luqmani. Ye, hali bizdan pul yashirsiz. Tugatib qo'yaman, beri. Qarab turing, Tugatib sizlar bilan kelaman, sizlar bilan. Bor, kim chaqirsa chaqiradi. Jima, o'tmasin. Endi uydagilarga nima deyman? Hali ham qum o'ynab o'tiribsanmi sen? Usta, ani doni shogirdi bilan narsalarimni olib qo'ydim men. Mana aytmadingmi? Hatto yeyveraman deb. Nima dedi? Yeyveraman deb. Alo. Va alaykum assalom. Doni? Mani Qorbobo menga qarashli bolaligini bilarmiding? Bu Qorbobo menga tegishli bola, temalaring. Bo'ldimi? Bo'ldi, usta. Hamma narsani bitta telefon bilan hal qilib yuborasiz, usta, rahmat. Hurmat bo'pti, uka. Bunisini nimada? Yur, ko'rsataman. Usta, o'zbekga nima kelibdi? Inglizcha bilmaysanmi? Yo'q. You degani, san degani, sen degani, seni ishing she'dan bitadi degani. Assalomu alaykum, Ovozxon aka. Yusuf Sardoba ofisiga xush keldingiz. Usta, siz hamma joyda tanishingiz bor, ha? Hurmat bor, shogird, hurmat bor. Ana mashinadan yana keldim. Usta, mani xonamlaydi. Meni sharmanda qilishsa, o'ynab qilib. Nimaligini bilmaysan buni. Nima edi o'zi bu? Ucelldan simsiz uy interneti 5 yil ipoteka qiladi. Hozir aksiyada 149 mingdan chiqadi. 1 yil cheksiz internet qo'shib beramiz bonusiga. Mashina nimaligini bilmaysan. Wi-Fi router-ku. Ularga salfetga nomer bitta it vachchasidan bering. Itvachasini bonusga berayotganmiz. Ajdarhosi bor, bo'ladimi? Birinchi o'sha. Nomeringiz tayyor, Ovozxon aka. Mana ajdarhosi, mana itvachasi. Bunisi sanga, bunisi manga. To'rtta ikki manga emas edi, usta. To'rtta ittidagi og'iz okani ukalari deb maqtanib yurasan ko'chada. Buni qo'ying, telefonim. Qo'y, usta. O'zing telefoning qani? Hech dona qo'shdik-ku. Sizlarda telefonim bormi? Bizda naqdga ham, muddatli to'lovga ham telefonlarimiz bor. Biz faqat naqd olamiz. Voy, muddatli to'lov dedingiz, u qanaqa bo'ladi? Uzum tan narxini 6 oy 12 oyga bo'lib to'lashga pasport va plastik kartangizga beramiz. Pasporting bilan plastik eshakdami? Keldi, usta. Telefoningiz tayyor, Face IDdan o'tib bersang bo'ldi. Usta, naqd olsang ham Face IDdan o'tadi. San indamay o'tib beray, 1 yillik kafolati bor bu yerga. Qimirlamay turingchi. Kameraga qara, kameraga. Bo'ldi. Bo'ldi, baqa ber. Mana telefon, mana pasport, mana bonusi. Bonusi manga.